Bir paytlar katta salohiyat bilan ishlagan va keyin inqirozga yuz tutib qarovsiz qolgan sobiq Vopkin paxtani qayta ishlash kombinati o'rnida 6.4 gektarni egallagan maydonning 2 gektardan ortiq qismida qayta qurilishni amalga oshirib, shundan 21 million dollarlik sarmoyaga dunyoning ilg'or davlatlaridan zarur uskuna va dastgohlar keltirib o'rnatildi. Birinchi bosqich uchun ipkalava ishlab chiqarish loyihasi amalga oshirildi. Ushbu loyihaning umumiy qiymati 45 million dollarni tashkil qilib, bugungi kunda 650 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Bu tumanda, umuman viloyatda eksport salohiyatini oshirish bo'yicha juda katta xizmat qilib kelayotgan korxonalardan hisoblanadi. Buni eksport hajmlari birinchi yilda 15 million dollarga bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi, uchinchi yillarga borib 20-25 million dollargacha chiqarish imkoniyati yaratiladi. Korxonada shu kunga qadar 581 tonna ip kalava ishlab chiqarilgan bo'lib, bu mahsulot pulga chaqilganda 13 milliard 250 million so'mga yetadi. Zarur xomashyo paxta tolasi esa Buxoro viloyatidagi paxta tayyorlov maskanlaridan tashqari Xorazm va Qashqadaryo viloyatlaridan xarid qilinadi. Tayyor mahsulot Turkiya, Xitoy davlatlari buyurtmachilarga yetkazilmoqda. Bir sutkani 20 tonnalikka ip chiqarib topshiryapmiz. Biz faqat bu vodiyga, bu O'zbekistonga qarabmiz. Dünyanın ravajlagi yangi qarab, o'shani qarab biz yangi texnologiya bilan yaxshi sifatli ip chiqarib, hamma sexta ishchilarni ularga sharoit qilib berib, o'shani harakat qilyapmiz. Hozircha biz eksport qilyapmiz chet elga 4-5 ta davlatga. Eng oxirgi texnologiya shu, odamni ham sharoiti yaxshi. Shon og'ir ish emas, oson ish. Hozirda bu yerda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning 70% eksportga yo'naltirilgan. Kelajakda esa korxonada nafaqat ip kalava, balki tayyor mato va ularni bo'yash sexi ishga tushirilishi ko'zda tutilgan. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.